Assalomu alaykum, Qo'qon O'qtin kuzatuvchilari. Qo'qondamiz. Yangiliklarimiz chiqibdi. Aka, bu drappiz necha yoshgacha? 2 yoshdan 5 yoshgacha. 2 yoshdan 5 Ikkitalik yoshgacha. Размер. Ikkitalik размер ekan. Narxi, aka? Narxi 26 000. 26 ming. Necha xil расцветка si bor buni? Buni olti xil расцветка si. 6 xil расцветка si bor ekan. Bulari necha yoshgacha, katta? Bularni 2 yoshdan 5 yoshgachaligi bor, keyin 6 yoshdan 9 yoshgachaligi bor. Ha, 2 yoshdan 5 yoshgacha, 7 yoshdan 9 yoshgacha. Kichkinasi 24 000, kattasi 27 000. Ha, 24 ga 27 minglik bor ekan. Aloqaga chiqaverasizlar. Chiqarib beramiz. Xudo xohlasa. Оптом narxida.